Aziz obdaşlar, barchangizga assalomu alaykum. Mana kuzatib YouTube kanalimdan Feruza akam kelibdilar. Qaranglar, X70 Plus'ni Feruza akamga sotdim. Xudo xohlasa, lekin oilalar bilan kelibdilar mana farzandlari, mana qizchalari. Oilalar bilan kelganlar, lekin so'radilar-ki, iltimos mana videoga olish kerak emas deganlar, o'shilganlar uchun videoga olmadim, to'g'risi. Mana qizchalari biladi. Qanaysiz? Yaxshimisiz? Moshina qana yo'qdimi sizga? Suhbatlashishni xohlamadilar. Ha, mayli. Nima ham deymiz, uyatchan ekanlar. Xo'p, moshinaga kelsak, agar moshina polni aytilgan bonuslarni hammasini xudo xolasa qilib berdim. Propan o'rnatish kerak dedilar. Propanni o'rnatib berdim. Yana birta narsasi qoldi, faqat dushanba kuniga mana bu nikkel joylarini, xromiyumni joylarini black piano qilib, chiroyli qilib beramiz xudo xolasa. İnşallah aytilgan narsalarning hammasini amalga qilib berdim. Xudo xohlasa, dushanba kuni polnisyu xrom joylarini qilib, chiroyli qilib beraman. Jetur Buxoro avtosalonga tashrif buyuringlar. Mirshod yoniga keldim deyishni unutmanglar. Manga patsatsa qilishni unutmanglar. Xudo xohlasa, sizlarni yangiliklar bilan xursand qilishda davom etaman. Charchamanglar, kuninglar xayrli o'tsin.